Opam oshxonasi bu yemeklikning hammasini bizga bergan. Men qo'shnilarning uyidagi yemeklikni ko'rib, uni opamga akilib berdim. Bu qilganim xato. Narsa o'g'irligining to'g'ri bo'lmabdi. O'g'irlik degan nima? Biz har qanday odamning bizga tava bo'lmagan narsaga chiqilmasligimiz kerak. Agar bizning bo'lsa-chu? Bu bizning huquqimiz. Biz hargiz voz kechmasligimiz kerak. Oq tanliklar hukmron, qor tanliklar chakor. O'tgan 6 oyda Viktoriya nomli izchil saqlab turyotidi. Efendim, bizga rostdan rang kamchi. Men sana rang beray. Qonunga asosan bu zamin bizga taba. Ularning ishlagan haqqi uchun maosh bersanglar bo'ldi. Ha, biz ishlamchimi? Efendim, bu tuproq bizning onamiz. Onamiz bo'lmasa biz qandoq yashaymiz? Sening zamining qanchalik? Bu yerdan tortib ov toqqicha efendim, jami 5 kent bor. Sen nima uchun bu zamin manga tava demoqchi? Men hayotimni taqdim qilishga rozi efendim. Biz bir o'yin o'ynaylik. Bu yerdan boshlab qanchalik yuguralisang shunchalik yugur. Sen qadam bosgan tuproqning hammasi sening bo'lsin. Biroq mening etim sen bilan birga yuguradi. Agar etim sening oldinga o'tib ketsa, undaqda bu yer bizning bo'ladi. Agar sen mening etimning bir qadam oldiga o'tib ketsang, undaqda bu yer sening bo'ladi. Ohoy. Yuguramsan. Yugur! Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Chipar TV saloniga 22 raqamini yo'llab ko'ring. Topolmasangiz inkoslarni qarang. Voy, ha. Ha, u oldinga o'tib ketdi. Sening barliq yering yo'q bo'ldi. Qaraganda bizning etimiz izchil yugurib Mansurga bordigan o'xshaydi. Tez yugur, u ablah. Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Chipar TV saloniga 22 raqamini yo'llab ko'ring. Topolmasangiz inkoslarni qarang. O'rningizdan turing Subayda. Oldirmay iching. Ha, oldirmang. Ha, oldirmang. Radi efendi, siz bosh topshirmasak bo'ladi degandingiz. Biroq Jekson efendi endi sizni qabila boshlig'i emas deydi. Ha, men demakchi, yangi dallor qonuniga asosan Nosam sizni beqivasi bo'lmaydi. Shunga siz uning qonunliq varisi emas. Yo'q, bunday qilmang. Mening mol mulkimda gumonlangan sen kimdi? Sen mening dadam davlatni ziyorat qilgan chog'da tug'ilganmiding? Yoki dadamni buvam tepib ekanmi? Sen mening akammi, o'g'limmi yoki kuyo'g'limmi? Sen mening hech nimam emas. Og'zingni yum. Sen bu o'xshashla oddiy puhra. Shunga bosh topshirmasang cho'qim jazolanasan, uni tutinglar. Biz nima ish sana bosh topshirgudakmiz? Yomg'irni sen yog'dirmsan, yerlarimizni sen teribamsan. Nima ish sana mo'l usuni bergudakmiz? Sen bizni kimga bosh topshir demoqchi? Ha? Yer terg'andan tortib, mo'l hosil og'ucha. Yer bizning, qontar bizning, o'simlik bizning, suv bizning. Bix bizning. Shunga mo'l o'silmi bizning bo'ladi. To'psimi bizning. Biz nima ishga bosh topshirmadakmiz, ha? Mazkur filmning to'liq qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Kipar TV saloniga 22 raqamini yo'llab ko'ring. Topolmasangiz inkos rangini qarang.